Ushbu rolik homiysi BricksBet sport stavka sayti. Video ostidagi ssilka orqali o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Rayan Garcia boks olamida porlab chiqayotgan yulduz. Qahramonimizning yoshi 21 da. Yosh bo'lishiga qaramay Rayan Garcia juda ham ko'plab janglar o'tkazgan. Va eng qizig'i, ushbu janglarning barchasini g'alaba bilan tamomlagan. Uning jang bagajida birorta ham mag'lubiyat yo'q, xuddi hamyurtimiz Shohjahon Ergashevdek. Uning ustun taraflari bo'yining uzunligi, tezkorligi va uning shohona, juda ham kuchli yon tomondan berilgan zarbasi. Garcia har bir mashg'ulot davomida ushbu zarbasini takomillashtiradi. Rolikni ko'rib sezishingiz mumkinki, Garsiyada ishonib bo'lmas tezlik mavjud. Aynan bu tezlik tufayli Rayan Garcia hozirgacha bir necha bor chiroyli nokautlarni boks ishqibozlariga hadya qilib kelmoqda. Shohjahonning ham tezligini bilsangiz kerak. Balki vazn farqi va har xil promotionlar bilan bu ikki jangchi jang qilmasliklari mumkin. Ammo men bu ikki yengilmas jangchilarni ringda ko'rish niyatim bor. Mening taxminim bo'yicha Shohjahon Ergashev Rayan Garsiyaga o'zbekcha oshni kuchini ko'rsatib qo'ysa kerak. Ammo Rayan Garcia ham oddiy bokschi emas. Xulosani o'zingiz qilishingiz mumkin. Kommentariyada bu ikki bokschidan kim g'alaba qilishi mumkinligini yozib qoldiring. Agar sizlarga yengilmas Rayan Garcianing hayoti va mashg'ulotlari qiziq bo'lsa, like bosib qoldiring va biz albatta ushbu bokschini yanada yaqindan yoritib beramiz. Sizlar bilan har doimgidek sport yangiliklari bilan Vodiy TV kanali edi. Ko'rganda ko'rishguncha. We're about to turn it on.